Mana. Endi bo'yi bilan bahslasha oladigan simentallar. Va sut yo'nalishiga yaxshi. Mana bu Goldstein Frizz zotli. Terisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar, xudo xolasa. O'sha sillig'ida, 100 taligida. Assalomu alaykum YouTube kuzatuvchilari, Vodiy Chorva kanali obunachilari. Bizni kuzatib, qo'llab-quvvatlab borayotgan aziz hamyurtlar. Bugun 17-may 2026-yil. Andijon viloyati Asaka tumani Qayrag'och mahallasidan Oztagan fermasidan sizlarga mana shu 4 ta Goldstein Frizz va 5 bosh simental 7 oy 8 oy atrofida bo'g'ozlarini chiqaramiz. Kimga shunaqa mollar kerak bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqasizlar va bizni like bosib, qo'llab-quvvatlashni unutmanglar. Va biz sizlar uchun mana shunday toza qonli simental va barcha zotli mollar turini chiqarib boramiz. Sizlarga qanaqasi kerak bo'lsa, xuddi shunaqalardan. Xo'p, mana mollarning holati o'ta go'zal holatda. Bo'g'ozini qidirganlarga xudo xolasa veslari ham ancha kattasidan kelgan. Pachkaga bitta e'tibor berib qo'yasizlar. O'ta baquvvatidan so'raganlarga. Sutga holatlari mana shu holatda. Sal quyosh tushib qolayotgan bo'lishi mumkin, lekin iloji boricha ko'rsatib boramiz. Va mana bular Goldstein Frizz zotli mollarimiz. Bular o'sha xudo xolasa hammasi 7-8 oylik bo'g'ozlaridan. So'shga holatlari. Va bizda mana bu simentalga smeshinli variantidan ekan. 100 talik simental emas bular, lekin shu simentalda effektini beradi. Orasida orada yana bitta shunaqa smeshinli variantidan bor ekan. Lekin mana ular mana 100 talik zotiga. Aloqaga chiqsanglar, zakazga tashlash berishadi, xudo xolasa. Kimga shunaqa bo'g'ozlar kerak bo'lsa, bular tuqqandan keyin narxi osmon bo'lib ketadi. Lekin siz mana shu holatda oladigan bo'lsangiz, bolasi sizga tekinga borib qoladi, xudo xolasa. Mana holati. O'ta go'zalidan so'raganlarga. Mana. Endi bo'yi bilan bahslasha oladigan simentallar. Va sut yo'nalishiga yaxshi. Mana bu Goldstein Frizz zotli mollarimiz. Shoxlari kesilgan ekan, e'tibor berib qo'yasizlar. Chunki hammasi ham to'qol bo'lavermaydi-da. Lekin xavfsiz qilib kesib qo'yishgan ekan. Mana buni holatini ko'ryapsizlar, simentaldan ham katta turibdi mana bu. Baholisi sutni ham zo'r beradi. Mana bu ikkinchi aytgan smeshinli variantidan simentalga gibrid. Lekin bo'y va asti holati vesi o'sha simentallar bilan bir xil. Chunki baribir zotligiga boradi. Turishiga necha? Oyoq qo'llari sog'lom, baquvvatidan, yeb ichishi holatiga garantiyasi bilan olasiz. Fermadan olgandan keyin garantiyasi bilan olasiz. Tuyoq holatlari ham xudo xolasa yaxshi holatda. Mollar o'ta yuvosh. Yuvoshidan so'raganlarga. Bo'ylari taxminan 140 atrofida. Narxlarini aytib o'tamiz. Bular hozir quruq silyoz deyishyapti. Quruq silyoz shunaqa yeyapti. Mollar o'ta xo'ra, xudo xolasa. Yeb turgan mol o'zgaraveradi. Mana shu oq qoralarimizga 54 million 500 ming so'mdan.
Xudo xolisa agar bitta joyga bo'lsa, agarda katta kichigiga kelib tanlaydigan bo'lsangiz, bitta o'zizdan dastavkalari bor. Unda boshqa savdo bo'ladi. Chunki ichcha yiriklari ham bor orada, ichcha kichiklari ham bor orada. Lekin mana shu oq qoralar 54 milyon 500 ming so'mdan va mana bu 5 ta sementalimiz. Bular 58 milyon 500 ming so'mdan. Kimga qiziq bo'lsa, kim shunaqa bo'g'oz qidirgan bo'lsa, tanishib bilishinglar bo'lsa, tashab qo'yasizlar. Mollarning yurish holati, turishi mana shunaqa. Terisiga ham e'tibor berib qo'yasizlar, xudo xolasa o'sha sillig'ida, 100 taligida. Ustun olishiga bular eng zo'rlari. Narxini aytdik. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqasizlar yoki screenshot qilib tashlasanglar, savdo qilishinglar mumkin uzoqroqda keladigan holat bo'lsa. Yoki yaqin o'rtada bo'lsanglar, kelib ustida ko'rib olsanglar yana ham yaxshi. Telefonda katta yoki kichik ko'rinib qolishi mumkin. Mana yo'q holatlar. Yoshlardan so'raganga yoshlardan ham mavjud. Oq qoralariga 54,5 dan, sementallarga 58,5 dan. Niyat qilganlar bo'lsa, tayda mashalloh deb yozib qo'yinglar. Alloh sizlarga ham nasib qiladi, xudo xolasa. Niyat qilganlarga nasib qilsin, ilohim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Vaqtinglarga rozi bo'lasizlar.